Bo'lganda ham sizni shuncha olib xizmatingizni qildimi? Ha, bitta keldi, 100 ming almashtirdi, ha. Yordam qilaman. Kimdan olyapti? O'zimdan kiraman davomsiz. Qaytib yangi ishlagim. Ha, yana keyin berasiz. Kimdir olsa, yana davomsiz qilib bersa bo'ladi. Agar to'g'ri kelsa, har bir mashina olamiz degan niyatimiz bor. Mayli. Qarang, Instagramdan kuzatib borasiz. Men bir tomondan xudovan xursand bo'ldim kecha. Maydanakka bordim kecha. Bir qorga sevib bo'lib keldim. Yo'q, молодец. Endi 6 kun jang qilgandan keyin bir kun dam olish kerak deb. Ha, ha, ha. Hamma taniykan, olsa shu ko'raygan hamma. Men unchalik ko'radi deb o'ylamayman edim. Ko'p joy pulini olmadi, mehmon qildi. Mayli, jon sog' bo'lsin. Qarang. Bu buni ham olmayman emas, olaman. Bu yoqqa kelgan odamni mashinani nimaiki bo'lishidan qat'iy nazar savdo qilaman. Lekin holatiga qarab, Instagramdan ko'radigan bo'lsangiz, xo'p, 12 millionga Damas berib yubordim. Eng arzon Damasni 8 millionga berib yubordik, 9 millionga berib yubordik. 9 millionga. 9 millionlik Damas ham состояние si undan butunroq edi. Ochiq ko'ring. U ham lekin motor bo'lgan, yarimta kalitdan yonadi hammasi. Mayli. G'uzordan ekansiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shu ham bir kishini eplaydi. Hali ham yuriydi bu. Bo'ladi desangiz, qo'lni bering. 9 million so'm beraman, olgan odamga 10 million bo'lib o'tadi, доверенность ichyapti. Men bundan foyda ko'rmayman. Mana shu Damaslarni e'tibor berganmisiz, hammasini o'zini pulga berganman. Ya sal kam demang. Nechi ming deysiz o'zi? 12 berdi. Yo, olmaydi 12 ga. 12lik Damazim 2003 edi. Instagramga olgan odamni ham qo'yganman. Sotuvchini emas, olganni ham qo'yganman. Sotuvchini ham qo'yganman, bir quchoqlab xursand bo'lib ketdik. Bo'ldi, bu bilan o'tdi, 11 million. Yo, siz 10 million ham berasiz, eshiting. Yo'q, yo'q. Eshiting, bir eshiting. Yo, to'g'ri. Lekin bir nima? Bu holatda, holat juda endi o'zi bilasiz. Tushundim, Endi sizga aytyapman buni holatini. E, bo'ldi, tushundim sizni. Motorlar yaxshi olgan odamga, men mana shunga ustiga mana e'tibor berib turing. 100 ming so'm qo'ysam, menga o'sha pul kerak emas. Men bundan 10 ming so'm ham qo'ymayman. 10 ming so'm ham kerak emas. Olgan odamga shu faqat bitta odamni xursand qilsa bo'ldi, siz bilan men. Kambag'al kelib Ha. qolsa, o'tib beraveradi shu olgan narsani. 9 millionga bering, olgan odamga 10 million bo'lib o'tib ketadi. Yo'q, yo'q, sotilmaydi. Bo'lmaydi. Da, yaxshi bo'ladi. Yo'q, yo'q, yaxshi. Ko'nglingiz 10 millionda, lekin 10 millionga olgan odamga 10 million bo'lib o'tsin. Ha, endi. To'g'risida. Endi mana metan qo'yilgan, boshqa qo'yilgan, hamma joyi законно. Ishlab turib, unda yotgan yo'q. Bo'ldi. Bo'layotgan bo'lsa 10 millionga bering. Men ana shu mashinani agar bir haftaga sota olmasam, kimgadir 5 millionga berib yuboraman. Sizga mayli, lekin 10 million berib yuboraman. Ha, o'layotgan. Baraka. Bo'ldi. Обзор i 97 Damas, motorlar qilingan. Коробка chiqarib yubormaydimi? Yo'q, yo'q. To'rt. To'rt. Bo'lsa, Bo'ldi. 97-yil Damas. Kim olsa 10 million so'm. 10 million so'm general доверенность chiqadi. Kelaman, davomsiz. Sotib hammasi. Bo'ldi.